Uylantirib qo'y deb shartta aytib qo'ymaysizmi undan ko'ra? Sharmanda qildingiz. Abdulla. O, labbay. Assalomu alaykum, dodam, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Charchamay Keling, yuribsizmi? keling, omonmisiz? Qani Abdulla? Ko'chaga chiqib ketuvdi-ya. Lekin hozir kelib qoladi. Tinchlikmi, nimaga? Ha, yo'q, o'zida ishim bor edi. Ha, ungacha uyga kirib turaylik. Yo'q, rahmat kattakon. Mayli. Ko'chada bo'laman. Quvonch, nima qilyapsan? Abdulla, nimaga telefoningni olmaysan? Telefonim без звук da qolib ketibdi. Hozir bir narsani ko'rib g'alati bo'ldim. Dadang kirlar o'zlari yuvadilarmi? Qo'ygin shunaqa gaplaringni. Boshqa temada gaplashaylik. Dadangni uylantirib qo'ysang bo'lardi, o'rtoq. Quvonch, sendan bitta iltimos. Mani shaxsiy ishlarimga umuman aralashmagin. Xo'p, Dinimizda bitta gap bor. Onangiz o'lsa, tezda dadangizni uylantirib qo'ying deyishgan. Ayol kishi-ku o'zini eplab ketadi, lekin erkak kishiga qiyin. Darrov o'zingdan domla yasab olmagin, xommi? Ishxonada ko'rishamiz. Dada? Yana spektakl qo'yyapsizmi? Maqsadingiz meni sharmanda qilishmi? Mana shu kir o'lgurni bir chetga qo'yib qo'ysangiz, keliningiz yuvib beradi-yu. Ha, 2 kun bo'ldi qo'yib qo'yganimga. Menimcha kelinni vaqti bo'lmayapti shekilli. Bahona ham tayyor turadi sizda. Uylantirib qo'y deb shartta aytib qo'ymaysizmi undan ko'ra? Balki bironta yoshrog'ini topgandirsiz, ha? Aytolmayotgandirsiz. Men uylanaman deb o'lib turganim yo'q. Uylantiraman desang ham baribir yo'q deyman. Hech qaysi ayol onangni o'rnini bosolmaydi. Rosa ishondim gapingizga. Zo'r, nomusga o'ldirdingiz odamni, sharmanda qildingiz. Shartmi odam kelganda mana bunaqa kirlarni yuvib turish? Endi ovqat ham qiling, fartuklarni taqib olib. Ezvordingiz. Anchadan beri sizga bir gap aytmoqchi bo'lib yuruvdim. Xo'sh, nima gap ekan? Shu otam to'g'risida. Siz yaqin do'stingiz. Dadangga nima qildi? Mazasi yaxshimi? Mazasi udar. Xo'sh, Faqat shu qaraganda mijg'ov bir asabga tegadigan odam bo'lib qolganlar-da. G'alati bo'lib qolganlar. Shu o'zidan o'zi bir kir yuvib ketadimi, ovqat qilib ketadimi? Manimcha dadamni uylangisi kelyapti. O'zingiz sekin tushuntirib qo'ying. Qaraganda bizni nomusga qoldirib yurmasin. O'chir ovozingni. Seni sharmanda qildimi otang? Seni kap-katta yigit desam, go'dak ekansan-u. O'zi meni senga aytadigan gapim bor. Dadangni uylantirib qo'y demoqchi edim. Qiziqmisiz? Jim bo'l tirrancha. Menga qara, onang o'lganida sen go'dak eding. Bolam, o'gay onani qo'lida qolib ketmasin deb uylanmadi. Seni voyaga yetkazib, uyli joyli qilganda endi mijg'ov bo'lib qoldimi? O'zingni xotining 2 kun onasinikiga ketsa, yugurib borib olib kelasan-ku, to'g'rimi? Erkak kishiga xotin kerak ekanmi? Qara otang, bir o'zi yolg'iz. Nima dardda yurganini bilasanmi? Yuragida nima bor, miyasida nima bor? O'g'il bo'lib so'radingmi? Sen Allohdan so'ragin. Ish qilib xotining sendan oldin o'lib qolmasin. Bu qaytar dunyo. Tirrancha. Yaqinlaringizga islomiy hadyalar sovg'a qilib xursand bo'ling. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. Bir daqiqa shoshma, sizga men jannatni ilindim. Bismillahirrohmanirrohim. Inna a'taynaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Kitobimiz Qur'oni Karimni o'zlashtira olmayotganlar.